Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana yana sizlar bilan Yoshlar ovozi kanali. Ko'p vaqtdan beri video qilmagandim. Bugun bir internetlarni ko'rib, bir yaxshigina bir reyting bo'lib kelayotgan videolarni ko'rib turibmiz. Juda reyting bo'lyapti hozirgi internet sahifalarida. Mana shunga bir ikkita gap nima qilmoqchi edim. Ya'ni bu reyting bo'lib turgan video Bozorboy haqida. Akajonlar 1000 so'm qiling, yordam bering, 1000 so'm pul bering deb. Men mana shu videoga endi bir ikkita og'iz gapim bor. Bozorboyga kelsak, hali u yosh, lekin shu mana shu yonida video syomka qilib yurganlarga aytadigan gapim. Birinchidan qilayotgan ishlaringiz noto'g'ri. V общем, to'g'ri kelmaydi bu. Nima uchun deganda, u videolarni ko'rib turibman Bozorboyni. O'ynab turib, o'zbek so'mi 1000 so'mlikni olib yerga tashayapti. Bu olib yerga tashash kim unga huquq berib qo'yibdi? O'zbek so'mini akan kuchaydi deb olib yerga tashayapti, otvoryapti, yerga uryapti. O'zbek so'mimizda O'zbekiston gerbimiz bor. Bu O'zbekiston faxrini gerbi turibdi. O'sha 1000 so'mlik pulda. Ikkinchi tomonda Amir Temur bobomiz muzeyi tasvirlangan rasm turibdi. Butun O'zbekistonni nimasi? Mana shu yerda tarixiy narsalar, hamma narsa ko'rsatilgan. Hatta chet eldagilari kim desa Amir Temur bobomiz desang, u deb turadilar. O'sha 1000 so'mlik pulga mana shu narsalar tushirilgan. Kimda kim bo'lsin, o'zbek so'mini bu bizni qadrimizmi olib yerga tashlashay, hech kimni haqqi yo'q. O ana u daladagi bitta eshakni ham reyting qilinglar xangiraganini. Bu eshak boshqa eshaklarga qaraganda yaxshiroq xangirar ekan deb shu eshakni ham reyting qilinglar, zvezda qilinglar. Bitta shu qolib turibdi endi. Bu o'zbek so'mi bu, u xalq nima qilsin, shu chiqarildimi? O'zbekiston ramzi tushirilgan o'sha pulga. O'zbek gerbi tushirilgan, O'zbekiston tarixi muzeyi tushirilgan o'sha pulga. Qarab tursang, olib turib akan kuchay deb yerga tashayapti, hech kimni haqqi yo'q O'zbekiston so'mini yerga urishga. Gapirsam gap ko'p. Salgina yana bir aql bilan ish ko'ringlar. Hech kimning haqqi yo'q. Bu bizni nimamiz shu? Qadriyatimiz. O'zbek xalqining qadriyati tushirilgan shu pullarga. Tarixi tushirilgan o'sha so'mimizga. Lekin oyoq osti qilishga hech kimning haqqi yo'q. E'tiborlaringiz uchun rahmat.